Qalpoq hajviy ko'rsatuvi orqali tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktyor Rahmonali Suropov 29-noyabr kuni infarkt tashxisi bilan og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizildi. Bu haqda aktyorning o'g'li Suhrob Fayzullayev ma'lumot berdi. Aktyorning o'g'li dadasini 3 kun oldin og'ir ahvolda Toshkent shahridagi kasalxonalardan biriga yotqizilganini ma'lum qilgan. Shuningdek, u otasining sog'ayishi uchun xalqimiz va muxlislardan duo qilishlarini so'rab qolgan. Biz ham kanalimiz nomidan Rahmonali Suropovni tezda sog'ayib, oila a'zolari va yaqinlari baxtiga uzoq umr ko'rishini yaratgandan so'rab qolamiz.